146 qism. Baxillik oqibati. Ibratli qissa. Bir solih kishining mevazor bog'i bor edi. U bog'ning hosilga kirib, meva berishini kutar. Mevalar pishganidan keyin kambag'allarni chaqirib, mevalardan uzib, ularga ulashar edi. Shu tariqa uning bog'iga baraka kirdi. Bog' mo'l ko'l hosil berar edi. Har gal bog'dagi mevalardan kambag'allarga ko'proq bergani sayin hosil ham yildan yilga ko'payib boraverardi. Solih kishi qilayotgan ishidan mamnun bo'lib, vaqt-soat kelib vafot etdi. Bog' uning o'g'illariga meros bo'lib qoldi. Ammo ular bog'imiz mevalarini kambag'allarga nima uchun berar ekanmiz? Bu yildan boshlab uning mevalarini hech kimga bermaymiz, dedilar. Ularning ichida aqlli va solih farzand bor edi. U akalariga Allohdan qo'rqinglar, otamizning yaxshi odatini to'xtatib qo'ymanglar, dedi. Qolganlar esa, yo'q, bular bizning haqqimiz. Anavi tekinxo'rlarning haqqi emas. Agar ular ozgina olishsa ham, nasibamiz kamayib qoladi. Xudo haqqi, bu yil hech kimga hech narsa bermaymiz, deyishdi. Shu kechasi boqqa yondiruvchi bo'ron yog'ildi. Hamma yoq kuyib, kulga aylandi. Bog' egalari bundan bexabar uxlab yotishardi. Ular tong otishi bilan boqqa borib, mevalarni uzib olishmoqchi va kambag'al miskinlardan buni sir tutmoqchi bo'lishdi. Tong arafasida bir-birlarini imo ishora bilan bildirmay chaqirdilar. Hech kim sezmasligi uchun oyoq uchida yurib ketishdi. Bir-birlari ortidan asta-sekin oyoq uchida yurib, boqqa qarab borishdi. Boqqa kirayotib birlari, Xudoga shukr, miskinlardan birontasi ham bizni payqab qolmadi, dedi. Lekin qaysi ko'z bilan ko'rsinlarki, daraxtlar yashin urgandek kuyib, qorayib ketgan va mevasidan asar ham qolmagan edi. Evoh! Deb yuborishdi. Yanglishdik. Qorong'uda adashib boshqa boqqa kirib qoldik. Bu bizning bog' emas-ku. Endi nima qilamiz? Shunda oqil farzand dedi. Yo'q. Bu bog'imizning xuddi o'zginasi. Sizlar kambag'allarni uning hosilidan mahrum qilmoqchi bo'lganlaringiz uchun ham bu bog' kuydirib yuborildi. Ziyovuddin Rahimning Bola odobi bilan aziz kitobidan.